Hurmatli ayollar, sizlar eringlarni yuryaptimi yoki yurmayaptimi bilmoqchimisizlar? Yaqinroq kelinglar, zo'r yo'lini o'rgataman. Xullas, Magima 002 do'koniga kelasizlar va hozir скидка ga qo'yilgan bomba narxda mana shunaqa сервировка larimiz bor. 12 kishilik bunaqa modeli bor. Keyin mana bunaqa modeli bor. Endi qaranglar, bularni nima ahamiyati bor erimiz yurayotganiga desanglar, hozir sizlarga zo'r sirini o'rgataman. Uylarga ikki xil modelidan sotib olasizlar. Nima qilibdi? 59 dollar bo'lsa, ikki xil modeldan sotib olasizlar deb qaranglar. Agar eringlar mana shu modelini tanlasa, yurmayotgan bo'ladi. A, bu modelini tanlagan bo'lsa, yurayotgan bo'ladi. Voy! Buncha chiroyli. Qancha ekan bu? 59 dollardan скидка da olgansan. Voy! Mashinangizdan bering. Erimga ham shu yoqsa kerak. Rosa chiroyli. Mashinani bitta berasizmi? Kassaga boravergansan. Xo'p. Xo'p. Voy, ona. Bu xotinni eri точно yuradi. Sizlar ham sinab ko'ringlar.